Sandalye maçmalarını başladık. Biz de yarışı devam ettik. Hamamız boshlaymiz. Xo'p, sovuq qotmasligi uchun. Birinchi bo'lib bizda vibratsiya degan mashq bor, o'shandan boshlaymiz. Vibratsiya mashq qanaqa bo'ladi? Bir chekkadan mana siz mana tepadan tushadigan bo'lsa, qo'lni ko'taramiz hamamiz ikkita qo'limizni. Xolasimchan bilasizlarmi? Biz bilan borligimiz uchun, sog'ligimiz uchun minnatdorchilik bildirib qo'yamiz. Kimmaga qomat egilib turgan bo'lsa, tikki tutamiz. Qomatlarimiz tikki bo'lishi kerak. Yuzimizni simaylik obyezatelno. Eshitdinglarmi, yozib bajarganlarga $1000 Yaşlar kurulatamız, bütün vücudumuzu kolumuzun içine yapıp çıkarmız. Kolumuzun uçudu, bütün vücudumuzu tasavvur kılıyız. Tek, memleki kurtarmayla, yaşlar kurtarmayla, bohçuyla var. Yeni karayın, yeni bana bu kısmı yutamız, bunu da kılalım, tamam, iki de kolumuzu. Ben prosto, iki de kolumuzu.
Endi qarang, mana qasiga qimillatganimizda butun qo'limiz qimirlaydi. Tasavvur qilsam, mamodan quvonaman. Qordan ketganimdan keyin 18 yosh qizday, yengil bo'lib qaytib ketaman. Qo'lim ketib qimillashdi. Mana mana qasiga tez o'qimayman. Qimillatdim hammaniki? Qimillamay qo'yganlar ham bormi? Yo'q, qimillatdim. Qo'l qimillatdim. Qo'rqdan endi yerga qismiga o'tamiz. Qo'l qisib olaman. Bunda hozir tozalamoqmiz, bitta hozir suvamiz. Yaxshi. Komandir, ustoz zahmat berib turdi, lekin qanaqa qildi? Mana shu savolimiz boriga shukrda. Juda ko'p ishimizni qiladi, bicha o'tiradi savodlar, o'qiladi bular. Endi buni aytib aytib qo'yamiz. Oyoqlar yelti yengida ochiladi. Hammamiz dastringa bomba, tasavvur qilamiz. Har qimillashligingda o'rdan shotinglar tushuradi. Ochiladi. Aynan mana shu qismni o'zini bunaqa holatda qimillatamiz. Ko'rganmisizlar? Hamma ko'ryapti nimani? O, eskisi kidolada bo'lardi, ko'rmasiz qo'ying. Kim ana shu rikni ko'rgan, shu rikni ko'rgan. Hammamiz qimillatamiz. Tovonni o'zini tez yuramiz, tovonni o'zini tez. Qomat tushib turamiz, nasiy. Yaxshilab, yaxshilab. Nasriyni zo'r. Hamma eshitiryaptimi? Ha. Qimillatamiz. Yaxshilab. Eng ko'p xizmat qiladigan joyimiz mana shu to'pig'larimiz bo'ladi, o'rtoqlar. Mehr berib qo'yamiz, men seni yaxshi ko'raman. Hamma xizmatimni qilasan, ko'rdim. Oyog'ingizga qarab aytasiz. Mehr berib qo'yamiz, to'pig'imizda, ichimizda, kelinchida sizlarni ko'rdim. Voy, qonam borsan. Borku o'sha odamni xotirasi pasayib ketadi. Yegan ovqatini hazm sistemasi buziladi, semirish kuzatiladi, nevroz kuzatiladi, qo'l oyoqlar o'zini vaqtidan oldin pensiyaga chiqib ketadi. Bir diqqat tizimini to'g'ri turmayotgandan bo'ladi. Shuning uchun tikki turinglar deyapman. Nafasni chuqur-chuqur olinglar va nastroyeniyani bomba qilib turinglar. Organizm tushunsin sizni xursandligingizni. Diyodiy organiga o'tsak bo'ladi. Qarang mana, bizni tanamiz bizni his qiladi. Har bitta hujayramiz bizdan iborat. Mana biz quloqimizni unutganmiz, yelkamizni unutganmiz, ko'zimiz ko'p qismlarimiz kompyuter ziga do'zin deb his qilamiz. Har bittasi bizga omonat berilgan, to'g'rimi? Har bittasi bizga tekinga berilgan, to'g'rimi? Tekinga berilgan uchun ba'zan uni qadrlamaymiz. Lekin oddiy havo chiqarish bor, bizdagi ne'mat oddiy havoni chiqarib yuboramiz. Mana shu problema bilan banisiga borsanglar, mingtalab odamlar. Lekin ustozing gapni eshitmaysan, ba'zan. Hech kim eshitib qolasan. Chunki men senga hali mehr bermay qo'ygan ekanman-da. O'shaning uchun, ertaga qarab o'tamiz. Bundan keyin men senga hamma mehrni beraman, hamma sevgini beraman. Boringa shukr qilaman. Sen faqat yaxshi gaplarni eshitasan. Faqat motivatsiyalarni eshitasan. Faqat yaxshiliklarni eshitasan. Biz endi o'pchik ikkita quloqimizni ushlab oldiga aylantiramiz. Mehr bilaman, seni sevaman. Boringa shukr. Katta bo'lsin ha. Kichkina bo'lsin ha. Shalpan quloq bo'lsin ham, yopishib qo'ygan quloq bo'lsin ham. Lekin burunni ikkita mana joyida nuqta bo'ladi. Burunni ikkita teshigini tikkita qo'limiz bilan ushlab oladi. Hamma ko'rdimi? Mana shu ikkita qo'limiz bilan shu joyga ushlaganimizda burnimiz mana bizani hissiyotlarimizni bittasi to'g'rimi? Bilish degan ne'matni bildiradi. O'sha uchun mana shu burnimizni organizmimizga bittadan mukarnaga, ikkita, uchta, beshtagacha biriktirilgan. Har bittasiga himoya chiqarishlar biriktirilgan. Qachonki biz o'sha organizmimizni shukrini qilmaganimizda o'zimizni klientimiz bor qasdimadi. Ya'ni hammani o'zini fusi. Ya'ni sizni Alloh shunaqa yaratgan bitta insonni idealisiz. To'g'rimi? Har bittamiz kimgadir o'xshashga harakat qilish bu noto'g'ri. Butun o'p qo'yamiz. O'p ketmaymi? O'p qo'yinglar. Ha. Yo'q. Xo'p, endi Oh yeah, I'm gonna go to the bathroom.
İnsanlar, ya
yaxshi diqqat bilan eshitasiz. Hozir sizlar uchun shunaqa bitta zo'r raqs o'ynatamiz. Bu aynan bu biznesimiz uchun kerak bo'ladigan narsa. Biz asosiy ishimizda 5 ish qilamiz, bilasiz? Taklif qilamiz, taqdimot o'tamiz, qayta uchrashuv qilamiz, xarid olamiz, sayohatlarga chiqamiz. O'sha 5 ta ishni biz raqsimiz ko'rinishda ko'rsatamiz yuqori ustozlar. Biz qiladigan ishni siz takrorlaysiz. Tushuntira oldim, ha? Menga qarasin. Boshlaymiz. Eng boshidan. Osmon siz yer aylanadi. Hozir sizlarga zo'r bitta praktika o'rgataman. Bu praktika shunaqaki, sizni xohlagan, endi Alloh xohlagani bo'ladi albatta. Lekin xohlagan vaziyatda yutuq bilan chiqib keta olishingizni ta'minlaydi. Hozir ichingizda xayolingizda nega chiqqan chiqaringlar, zax o'tib qoladi, shamollab qolaman degan narsalarni o'ylamanglar. Bu tog', bu joyi muzlab turgan suvni ichsangiz ham hech nima qilmaydi, davo bo'ladi. Chunki bu shunaqa joy. Endi hammamiz chuqur-chuqur nafas olamiz. Bitta praktikani o'rgatib qo'yaman. Prezentatsiyadan oldin ishlatsanglar ham bo'ladi, xariddan oldin, sayohatdan oldin, promotiondan oldin ishlatsanglar ham bo'ladi. Xo'p, hozir hammamiz 3 marta chuqur o'pkamizdan nafas olamiz. Yaxshilab burnimizdan olamiz, og'zimizdan chiqaramiz. Qani boshlaymiz. Birinchi nafas. Oxirgacha chiqaramiz, bitta ham qolib ketmasin. Ikkinchi nafas chuqur tortamiz. Oxirgacha chiqaramiz. Va uchinchi nafas chuqur tortamiz, kindikkacha borsin. Oxirgacha bo'shatamiz. Va bu nafasga o'tamiz. Hammamiz hozir ko'zimiz yumamiz. Yumdiga. Qo'limizni bir chiroyli holat, ya'ni tizzamizga qo'yib olamiz, qulay qilib, unga xalaqit qiladigan qilib. Hammaga eshitilyaptimi? U orqa burchakdachi. Eshitilyapti. Eshitilayotgan bo'lsa, bunda zo'r belgisini qilib qo'yinglar menga. Ko'rinsin, hammaga eshitilyapti. Endi tasavvur qilamiz, borliq bilan ulanish uchun.
sizge osmondan, Allah'tan şunaqangi katta energiya jo'natilyapti. Hozir tasavvur qiling, çünkü hamma so'raganini ola olaylik deb o'tdi. Ko'k tillarang aralashgan juda ham katta energiya yorug'ining tezligida sizga qarab, o koinotdan kelyapti. Tasavvur qiling tezlikda. Aynan sizga qarab kelyapti. Lokatsiyasi sizsiz. Kinolarda raketalarni ko'rganmisizlar uchishini? Xuddi shunaqa kelyapti. Uning ichida omad ham bor, baxt ham bor, sog'lik ham bor, boylik ham bor. Hammasi to'g'ridan to'g'ri sizni topib kelyapti. Juda ham katta tezlikda. Ko'k, tillarang, kumush rang aralashib, aylanib sizga qarab kelyapti. Aynan sizni topib kelyapti. Endi qarang, ichingizda yaxshiliklar mana shu yerdaman. O'sha omadlimanman, o'sha baxtlimanman. Sen meni topib kelaver, yonimdagi o'tib ketma deb turib, qo'limizni mana bu holatda, ya'ni ko'rib olamiz. Varonka holatida ochib olamiz qo'limizni, varonka. Chunki uni o'zimizga singdirib, tozalab yerga o'tkazib olishimiz kerak. Mana shu holatda ochib olamiz, hammani o'zini ko'ziga ko'rinadi, qanchalik yaqinlashyapti. Faqat tasavvurlarimizga erkinlik bersak bo'ldi. Chaqirib tursak bo'ldi. Bizga shundoq keladi, singib kirib ketadi ichimizga, tozalab o'tib ketadi deydi. Shuning uchun o'tirdik, tez chiqib ketish kerak-da, u tez kirib tez chiqib ketish kerak. Kapelitsa olganmiz-ku, to'g'rimi? Qonimiz tozalaydi. Xuddi shunga o'xshab bizning ruhimiz tozalaydi. Ko'zimizni yumamiz, yaxshi-yaxshi so'zlardan foydalanib, chiroyli so'zlardan, zikrlardan foydalanib, o'sha energiya chiqani o'zimizga kutib olamiz. Boshladik. Men 5 dan 1 gacha sanayman, 1 deganimda hamma o'zinikini qabul qiladi. 5 4 3 2 1 qabul qilamiz. Chuqur nafas olamiz. Chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. Chiqaramiz. Va yana bitta chuqur nafas olamiz. Chiqaramiz. Tasavvur qilamiz, butun vujudimiz, ruhimiz bitta skaner bo'lib tozalashdan, obnoveniyadan o'tyapti. Endi tozalanib olganimizdan keyin biz mana shu dunyoda sevgidan yaralganmiz, o'zingizlar ham bilasizlar. Endi nima qilamiz, qarang. Xotirjam savobda o'tirib olamiz-da. Uyimizda har birtamizni ibodat qiladigan burchagimiz bor, ya'ni qibla deyiladi. O'sha qibla tomonni tasavvur qilamiz hozir hammamiz. Qibla tomonni tasavvur qilamiz, o'sha burchagidagi xonamiz, qaysi turibdi xona, o'sha joydagi qibla tomondagi burchakni tasavvur qilamiz deb, o'sha yerga xayolan o'zimizni qo'yib qo'yamiz. Tasavvur qiling, kasbda har kim, qandayda bir chiqiling. Kasbda har kim o'zingiz o'zingiz to'xtatib. Va osmondan o'zingiz o'zingiz nur kelyapti. Sevgiga to'yintirilgan nur. Ustingizdan tushirasizda kasbda bongiga o'xshab butun ichingizni tillarang suyuqli nur bilan to'ldirib olasiz. Tasavvur qiling, ko'zingizni yumib turasizda, tasavvur qiling, juda ham zo'r ishlaydi. Shunaqa zo'r ishlaydi, tasavvur qila olmaydigan darajada ishlaydi. İçinizi, oyağınızı, uçudan, dizelerinizden tortup, hemen joyinizi, kolizi, uç tırnağınızı geçer, yandırar, prem, nürse, soçu ötken dereceye op koyar. Uziz, uziz, tasavvur kılın. Kim kanaka kiyimde korunan, düşüyen muhum. Kim kola kiyimde, kim kalın kiyimde, kim ok kiyimde, kim bayramona kiyimde, kim kanaka nasrini de korunan, uzun, uzun, duyan muhum. Uziz, uziz, hazı koyun, kuzatın, ve tepeden sevgili çomuruşu başlayınız. Buraya çiçimizi tondurmalıyız. Bitti yani bu joyimiz qolmaydi. Qulog'imiz, sochimizni uchi, oyog'imizni uchi. Turgan joyimizni tasavvur qiling, yovamiz, priyam yaltirlayapmiz. Lekin hali ichimizda turibdi energetika. Endi o'sha yaltiroq energetikani sekin pastga qo'yib yuboramiz, qat bitta tegidan bo'shatamiz. Endi qara, ustimizda kim ko'rgan shokolad qo'yadi-ku, bunday aylantirib. Qat bitta xuddi shokolad qo'yganga o'xshab, tillarang nur sevgi sizning ustingizdan quyilyapti, qat lazur bo'lsa. Sizni qo'mayapti, qo'mayapti, qo'mayapti. Burçiyede. Şimdi karen, kudu şu narsanı, içizden an, ustizden an, otuvatkenle tasavvur kılası diyendi. İçizden an, polni tillerden energetik sevgi otuvatı, ustizden an otuvatı. Sizi polni yuvup otuvatı, kakut da şarşarana tegide turupsuz. Muhabbat şarşarası, sevgi şarşarası tegide turupsuz. İlahi şarşaran tegide turupsuz. Tasavvur kılın, hiç katiz komasın sevgi teymeye. Hiç katiz komasın mehir teymeye. Ve uzizgi uziz, vaxt verin, uçta vaxt kop koyun. O'zingizga 5 soat qo'yib qo'ying. Uzoq bilan 24 soatgacha mumkin o'sha joyga o'zingiz bilan Alloh sevgisiga o'zingizni berdingiz. Tak zaryadka oladi, qalbingiz, ruhingiz zaryadka oladi. Qilamiz. Hamma o'ziga aytsin, men o'zimni 1 soatga qo'ydim, masalan 1 kunga qo'ydim yoki yarim kunga qo'ydim yoki 3 soatga qo'ydim. Lekin o'sha burchakka qo'yilgan insonga nisbatan men undoman, men bundoman, kamchiligim ko'p. Ya'ni o'sha burchakka kimni qo'ysangiz, bunga nisbatan 1 gram negativ bo'lish kerak emas, chunki siz sevgi berasiz-ku. Ilohiy kontakt bog'liymiz. Ilohiy kontakt bog'liymiz. Boshda o'zimizda qilib ko'ramiz, o'zimizga hech nima qilmasa yaxshi his qilsak, keyin boshqalarda qilib ko'ramiz. O'rganib oldikmi?
Hamma o'zini savatga qo'ydimi? Hamma o'ziga vaqt berdi. 2 soatga qo'ydim, 3 soatga qo'ydim. Shuni o'zingiz yaxshi ko'rib qolasiz 3 soat ichida-chi. O'zingizdan chiroyli odam yo'q, o'zingizdan baxtli odam ham yo'q. Kim qo'ysizlar? Demak, chuqur nafas olib, shu jarayonga vaqt belgilab qo'yamiz. Timer belgilab qo'yamiz o'zimiz uchun. Ikki ko'zimizni ochamiz. Chuqur nafas olamiz. Tashmagim joyiga o'tiramiz. Juda ham chiroyli bo'lib o'tiribsizlar, ishlasizlar. Xo'p, endi raqslarni qilamizmi? Ha, hozir to'xtaylik. Siz chiroyli olib rasmdagi. Chiroyli rasmdagi tushib olaylik. Bizamiz badanalar. Assalomu alaykum. Qadri baland, boy va millioner direktor olti yulduzlarimiz. Hammaga xayrli tong va xayrli kun. Men birinchi guruh sardori Haydar va Gulnora, starshi menejer. Zardin guruhimizga qo'yilgan nom bizning shiorimiz Bizning guruh direktor olti yulduzlar. Bizning shiorimiz Kapitan,
Badan tarbiya qanaqa bo'ldi? Sizlar ham zo'rsizlar, gap yo'q sizlarga. Kayfiyatimiz ancha ko'tardinglar. Malatsiya komanda. Grinlik! O'zbekiston! Dilbar Usmonova! Lideri! Grillik rule!